Assalomu alaykum azizlarimiz, yaxshimisizlar? Bir pera choy ichyapmiz. Bugun to'ylardan chiqib, botirni tabrikladim. Halimalar bilan o'tirib. Xabaringlar bor. Men endi hali internetga kirmayman. Kim nima desa, hozir bu quloqim chalinib qoldi. Azizlarimiz, bir aniqlik kiritib qo'yaylik. Men Yulduz Usmonova, Turkiyada 7 yil yashagan bo'lsam, Yevropada 10 yil yashagan bo'lsam, har bitta qo'shig'imni nota-notasigacha registratsiya qildirib qo'yganman. Azizlarimiz, men hech kim bilan sudlashishni orqalamayman, xohlamayman. Lekin bir aniqlik kiritib qo'yaylik. Men sanamgina qo'shig'ini aytganda 5 ta odam aytganda, g'oyasa kanni bilmay aytganda bo'lmaydi naqa bo'lganda. Ko'rmasam bo'lmasdi. Oxinjon Hakim, Oxinjon Madaliyev ham aytgan, boshqalar ham aytardi. Kim pechat qo'ysa, meni kuylarim baquvat bo'lgan. Meni kuylarim baquvat bo'lgan uchun meni qo'shiqlarim hit bo'lgan. Allohga shukr bo'lyapti. Inshaalloh Allohning nazarida bundan keyin bo'ladi ham. Endi men eshitdim dunyo ashulasini bilan tasvir. Men bilan tasvirlaydi. Agar kerak bo'lsa, topamizni chiqamiz. Kim gapirgan bo'lsa, javob bersin bu gapiga. Chunki bu nota-notasigacha hammasi qilingan. O'shaning uchun musiqadan xabarsiz bo'lgan odamlar og'zlarini ochmanglar. Gulbahor Erqulova bo'ladimi? Siz Facebook'da o'tirib hammaning ustidan yozib o'tirasiz. Biz sizni nima ekanligingizni bilamiz. Chirigan shohga qaragim kelmaydi, lekin Bulant Arsoydin otini ham qo'shmanglar. Men mana hamkasblarim 5 tani bittasi bo'lganman Turkiyada. G'urur qilinglar o'zbeklar. 4 ta hasadchi bo'ladigan bo'lsa, bizni davlatimiz ham uxlamasdan unaqalarda chaqirib, kerak bo'lsa davlat da'vogar bo'lsin. Bunaqa narsalarga himoya qilishni o'rgan xalq o'zingdan chiqqan talantlarda. Men bosh ko'tarib yurgan bo'lsam, non yegan bo'lsam, o'zimni Alloh bergan notalar bilan, Alloh bergan talantlar bilan non yeyapman azizlarim. Shunga aniqlik kiritib qo'yay dedim va savodsizlar iltimos kirmanglar hayotimga. Nechta savodsiz kirgan bo'lsa, hammasi oyoqsiz qoldi. O'shaning uchun siz tilsiz qolmangda, gapirgan gaplaringizga javob beringlar. Vot, yana nima deyman? Men har bir yozgan notaga javob berib kelganman. O'zi qarsak chagan. Yana nima kerak? Yana nima kimlarning otini bulab ana qilyapsizlar? Uyat emasmi? Men qatta, sen qatta azizam senga. Xalqni ardog'iga tushgan odamni gapirma. Mani maslahatim. Va meni sutma-sut yurib, sizlarga davo ochishimga majbur qilmanglar azizlarim. Allohga omonat, sog' bo'linglar. Bilamiz Yulduz Usmonova bu O'zbekistonda eng qimmat qo'shiq yozuvchi. Hafiza, prodyuser hozir mana prodyuserlik ham qilyapti qaysidir ma'noda, bastakor sanaladim. To'g'risini ayting, bu sovg'ami yoki? Sovg'a. Sovg'a. Ammo bitta narsa aytaman. Bu sovg'a. Ishini qilsin. Не всё продаётся и не всё покупается. Я знаю, кому продавать. Tushunyapsizmi? Qo'shiqlar yashaydi. Sotadigan qo'shiqlarim bor, men yo'q demayman. Не всё бесплатно, men yana bir bor aytaman. Человек талант. Пусть поет, пусть радует. Мам, чего это не мама? Кухон жондан кыз алин. Я айтса, мана, манге берилер кыз алин. Масаласын хал кылып, намазлар окуп. Ошон үчүн, нима дейди? Он хорош, талантливый мальчик. Халкта, нима дейди? Аллах талантты хар күнү бере бермейди. Мана эң ачыгым кетирадыган нерсе айтайынбы? Эй, опа, şu хамасы жакшы сизде кас чыкмайтты деди. Ау, ким айтты? Мана ким чыгарыпты? Менге Аллах берди. Тупти жинни чыгып келеди өзү сиз актармаганыңызда, күтмөгөнүңүздө келеди. Ха деди. Сог адамдан талант чыкмайды, азизлерим. Битти жинни чыгып келеди. Кылады ишин, жинни дегенде акыл жойда жиннилер бар. Ишини ям кылады, гапини ям гапырады, хаккыны ям едирмейди, рухин ям емейди, чыгып келеди унакасы. Уну Аллах айтканда чыгады, сиз актарганда чыкмайды. Мало ли что на кого я охочусь? Мен бүгүн овга чыгып олень актарсам, олень учурайды деген эмасты. Орманда олень жок болсо, каттан чыксын. Бүтө случайно инопланетян келип калган болсо. Нима деди? 10 балык, 10 балык системада бахо бериң. Батыр Кадир талантыга. Талантыга 10 балдан 11 бал. О. Да, а я тебе такую вещь скажу. Послушай песню сам. Послушай голос. Ты посмотри, что в нём лежит. Энди Худоны ишини карады. Яшкина турганда өзүнө етим кылып гарип кып койду. У него есть боль. У него есть в голосе, в душе есть боль. И он любую больную песню шуна канги дарт кылып айтып берди. Энди нима деди? Қорны тоқ бүтме бүтін болса санаткар шықмайды да, балам.
tushunyapsanmi? Agar sen haligi otanani bag'rida har kuni osh non bo'lganda ovoz eshakda ham bor bolam. Ovoz kerak emas, dard kerak odamlarga. Men shuni tushuntira olmayman ko'pincha. Вот Jasur, вот я достучаться не могу, да? Голос есть и у Ишака. Но не у всех есть харизма и не у всех есть боль души, видишь? Ana shu eng osha Allohning bergan ne'mati senga. Ana shu og'rig'i. Ana shu ovoz bilan xizmat qilib qo'shiqlar bilan urib tash odamlar. Kulma gapirsan jon. Zo'r gapirasan. Zo'r emas, to'g'ri gapiryapman. Zo'r emas, to'g'ri gapiryapman. Achiqmi? Demak to'g'ri. Nima deydi? Ama dini bersin. To'xtama. Ana shu torni qo'yma. Kirganda sanjar ham aytgan ekan. Kirgan joyda bitta birinchisini tor bilan aytib ber. Как так? Мы хотим, мы зритель спать до тех пор. Кирас, да, куда я чунтик не мабор, а майт не мабор. Ким это, майт не мабор. Ого, брать, не мабор, куда чунтик не сон. А спок не уже манда, когда... Вон он. Махкем уже один торт, да? Чек, йорташе. Ну, санат, марду майдан. Киндер мани яхшкурады. Ким баляндр уртаксан. Кичрасан. Это тебе не поможет. Ярдан бермеді. Халықты мұхаббаты Аллахның неймәті. Келейін, Нүрфәр әпәм. Немеге де бейін табиклей кепті? Табиклеймен. Бұлар табиклей әпәм. Премьері. Табиклеймен. Осы бошқа айтамыз е? Бошқа үш мәт айтамыз. Бештеге чықар. Бештеге чықар. Бештеге чықар. Неге кім мәзақ қылдылар емі? Я его слушаю и кайфу, какой у него есть. Маги ең яқан жайын айтамын. Беш вақт намаз оқытамын. Шойрам еткізгенде, беш вақт намаз оқышке хам вақти болар. Яни, құлыға қоппы беріп көчеге чықын, мардыгар базарыға демейді де. Чүне әпсі ма? Вадиде қаттық бұн арсаға, умуман. Вадиде башыда ері бар, просто так көчеге чықмейді әнемәсләрді, ұнем айтып көйе. Мандан сөрейлі вадиде мәсләге еті берімі. Просто так көчеге чықмейді. Шының үчін, ма әтмақшы болғаным, vodiyga borsangiz, Qo'qonga mutlaqo kirib ketinglar. Aslilar o'sha yerda, Marg'ilonda. Marg'ilonda ham ancha-muncha bor. Uvaysi Nodirbegim oldiga borib yuradilar, bu yerda desam. Da, Marg'ilonda ham rosa ko'p, lekin Marg'ilonliklar dindor, madaniyatli, modan ketidan quvlamagan, lekin juda ham joyiga qo'yib qo'yib, sizlab turib, joyiga o'tkazib qo'yadiganlar. Vodiy bir qiziq-da, vodiy bir qiziq joy. Borsalaring kam bo'lmaysizlar. Lekin Botirjonni premyerasi bilan tabriklaymiz. Yana savollar bo'lsa, anaqa o'tirib olsak maylimi? Yaxshi bo'ladi. Bitta naqorati shu Usmonova qatori bizaga ham bir surpriz bo'lsa, jonli ijroda. Jonli ijroda. Qo'qonning sirlari bekligi, Qo'qonning sirlari xonligi. Qo'qonning sirlari bekligi, Qo'qonning borligi, xonligi. Ana. Tashakkur. Ishonmadilaring. Go'zal qo'shiq uchun sizga rahmat. Rahmat. Keling, o'tiring.